Moshinchilar, assalomu alaykum, jonlari somon bilsin. Hay desangizlar, bitta ish qilamiz. Mana shu Labodan boshlab to Furagacha kim qanaqa yuk moshin markasini minadi, kommentariyada yozib ketinglar. Eng ko'p kommentariya yig'ilgan, masalan, Furami, yo Chakman, yo Isuzu, yo Labo, yo Gazel, qanaqa markasi bo'lsa ham, masalan, eng ko'p kommentariya yozilganini, masalan, men hisoblab boraveraman. 2 kun, 3 kunning ichida bitta chiroyli o'sha marka, masalan, Fura haqida yo Isuzu haqida yo bironta qanaqa грузовой moshin bo'lsa ham, shu haqida bitta chiroyli post bor devonasidan. O'sha chiroyli postni shunday o'sha moshinga, o'sha markaga taxlab, o'tida qilib bosib yubораman, bitta рек ka chiqarib yuboramiz. Конкретно рек qildirib beraman. Lekin рек bo'ladigan postamda u. Hammaga omad. Barakasini bersin. Ishlaringizga rivoj. Gap yo'q, грузовой minadiganlar. Hammaga omad. Lekin furachilar baribir tinim bilmaysizlar.